Xitoylik qizlar menga ikkita gol ursa, ularga 100 yuan beraman. Qani, gol ura olarmikin, yo'qmi? Oh my goodness! Voy! Pas. Nice. Manimcha, uzoq masofa berdim ularga. Nice. 不会怎么办？等会儿。 Xitoylik qizlar 11 metrdan ura olmadi. Endi 7 metrdan gol ura oladimi, yo'qmi, ko'ramiz. Hop! Oh! 办的是。 Oh, okey. Oh! Oh! One goal! Yeah. Very nice. One goal. Ah! Sorry. Oh. Not this. Not this. Nima qilaylik? 7 metrdan ham ikkita gol ura olmayapti. Bitta gol urdi hozir bular. 50 yuan, okay? 50元，进一次就给50。 Okay lah. OK。 Okay. For your one goal, okay? 先给我。不卡 big。 Oh, very nice, very nice. Obuna bosinglar Bukabekka. Shunaqa qiziqarli kontentlar chiqishi uchun bitta like qo'ndirib qo'ying. Undan tashqari, bu videoni tanishlarga jo'natib yuboring. Boshqa davlat odamlari bilan yana qanaqa video qilaylik, kommentariyga yozib ketinglar.